Masalan, video montajlari hammasi alyumin bo'lib qoldi. Alyumin bilan alyumin chiqishadi, alyumin bilan alyumin chiqishadi, mis bilan mis chiqishadi. Endi tavsiya beraman, agar uyda xonadonda to'y kafasi bo'ladigan bo'lsa, alyumin olinsin. To'ykim yaxshi 200 dan ziyod desa, mis qilib berilaveradi ekan. Xo'p, hurmatli obunachi, tishlar mana shunaqa original, mahaviy, og'ir, qaliniga qarayman bir barmoqdan uzoq. Original tishlari. Nechtalik bo'ladi hozir bunda? Bu 24 talik. Jami 24 talik, 2 qavatli terilgan zavodskoy mahaviy. Alyuminli variantiga ham qo'yib beramiz, misli variantiga ham qo'yib beramiz. Mana ular nima vazifa bajaradiganiga qarang. Asalib bu kesib bersa, bu maydalab beradi, yanchib beradi. Masalan, o'zagigacha qoyalari, o'tlari Albatta. tutib beradi. Nima tutib Bu beraveradi. kesib beradi. Farqi shunda. Mana ularning job vazifasi yaxshi. Endi bu pichog'imiz yupqaroq mahaviy ham bor, undan ham topshirib yupqarog'i bo'ladi. Hozir yupqarog'ini ham ko'rsatamiz. Endi buni puli arzonroq chiqaveradi. Xo'p, bundan agar zavod mahaviyimizdan, og'ir mahaviyimizdan qo'yib beradigan bo'lsa, germanskiy pichog'imizdan, xo'p, birinchi alyuminli motorimiz 2 million 400 ming so'm chiqadi. 2 million 400 ming so'm 6,5 ligi, ham misligi 2,5 million so'm chiqadi. Motorimiz yana kichikroqlari ham bor, misol uchun. Menda 2 dona qo'y bor. Lekin shu qo'yim masalan bergan yem yaxshi yemayapti. Endi o'shani masalan bug'doyim uzunroq bor, naqadar xorim borda, maydalab bermoqchiman, menga shu sal kichikroq kerak. Xorim oz. Masalan, o'sha eng arzon nechta chiqarib berasiz biz uchun? Aka, eng arzoni, xo'p, o'sha bitta ikkita qo'yi bor, moli borlarga aka, eng arzoni 1 million 600 ming so'mdan chiqaveradi. 1 million 600 mingga universal bo'ladimi? Universal bo'ladi, 1 million 600 talamaydi. chiqaraveradi. Lekin talamaydi. motori 200 ga kichikroq motor bo'ladi. Xo'p, keng ma'lumotlar. Eng past qanchagacha ishlaydi? Xo'p, 160 gacha ishlab beraveradi. Yo'q, 160 gacha eng past ishlasa, 160 gacha bemalol ishlayveradi. Xo'p, endi Jasur aka, o'sha 3 kilovat, 4 kilovat kichkina motorlarimiz bor aka. Mana shu pichog'imizdan qo'yib beradigan bo'lsa, o'sha 3 kilovat, 4 kilovatligiga arzon chiqaveradi. 2 million, 1 million 900 ming so'm, 1 million 800 ming so'm chiqaveradi. Lekin motorlari o'sha 3li, 4li motorlar bo'ladi. 1 million 600 ligiga o'sha 200 kilovatli bo'ladi. Endi hozir eng xadavoy, hali menga moshniy bo'lsin deganlarga hozir 2 xil variantlar chiqyapti hozirda. yana og'irligi ham bor, mana boshqa og'ir. Bir yaqin 10 kiloga yaqin vesi ham bor. Shuni bilinib turibdi, Jasur aka. Ishlari ham ko'ryapsan. Xudo xolasa. Endi imkon bo'lsa yaxshirog'ini olish mumkin, lekin hammaning sharoiti har xil-da. Har kim imkon har xil. Misol uchun shunday, kimlar yengilroq bo'lsa yaxshi. Endi hozir 4 kilovatli o'tgan safar videolarimiz ham chiqqan. 4 kilovatli bash pichog'imizdan qo'yib beramiz. 2 million 1 million 900 ming so'm chiqyapti. U motorlarimizdan ham bor. Hozirgilar tugab qoldi. Shuning uchun pichog'ini o'zini ko'rsatib ketyapti. Hurmatli obunachilar, kunora, reyslar bo'lyapti. Vodiy bo'ylab bo'lsa, bir kun ichida. Shunday bir kunda xudo xolasi yetib boradi. Agar O'zbekiston bo'ylab qiladigan bo'lsalar, misol 2 kungacha oralig'ida borasiz. Keyin to'lovlari qanaqa bo'ladi? To'lovlar dralik yetib boradi. Ishlatib yurgizib, sinovdan o'tkazib bergandan keyin to'lov bo'ladi. Oldindan to'lovimiz yo'q. 1 so'm bermaydi odam. Yo'q, hech qanaqa oldindan to'lovimiz yo'q. Keyin bo'lib 6 oyga garantiyasi ham bor. 6 oyda garantiyasi ham bor. Bu mazmun hozir bir qator ishlatgan ko'rsataylik. Albatta bir qator ishlatib, ko'rsatib chiqarib beraylik bo'lmasa. Hozir. Narsalarimizni, mahsulotlarimizni chiqarishdan oldin. Hop, men bepulga drablika beramiz deb qo'ydim. Obunachilarga beramiz. Va quvvatlab pozisiya qilayotgan kattaroq YouTube o'yinimiz bor. Xudo xolasa hammaga manfaatli. O'zi aytasizmi? Suraga har safar videomizda Xudoga shukr yutuqli o'yinlar qilyapmiz. Bu safar o'zingiz ayting, kommentariyasini ozroq, lekin ozroq qilib, keyingi videomizda Xudo xolasa bitta drablika beraylik. Hay. Boshlanishiga 500 ta like, 5 ta kommentariy yig'ilsa, bitta drablika beramiz. Gap. 500 ta like, 500 ta kommentariyaga bitta drablikani bepulga beramiz. Bizni qo'llab-quvvatlab, padishga yig'ilib duoda bo'lib turgan insonlar uchun va shartlarni bitta ko'taramiz. Mana shu videomiz ostida 2000 ta like yig'ilsa, nechta kommentariy bo'lsa qat'iy nazar. Qancha ko'p kommentariy olsa, shuncha yutishlar oson. Albatta. Umra safariga yo'llanma qo'yamiz. Gap. Bitta baxtli insonga. Umra safariga beplan bilet qo'yib beramiz, bordi kelishi ichida.
Mana shu videomizda keyingi bir hafta davomida, bir hafta davomida keyingi seshanbagacha bo'lgan kunda 2000 talak yig'ilsa videomiz kommentariyalarda aniqlaymiz. Baxtli tasodif orqali mani qo'shnim sizni qarindoshga emas, kimgadir chiqadi. Qoraqalpog'istonlik qoraqalpog'istonlik, Xorazmda Xorazm yoki vodiyda bo'lsa vodiyda akamizga chiqadi. O'sha borib kelib biletlari, astak shartlar hammasini qilib beramiz. Xo'p. 2000 talak, 2000 ta kommentariy. Umra safariga yo'llanma. Yo'llanma. Laykni bosaveringlar akalar. Bular hammasi sizlar uchun, xudo xolab qilish kerak bo'lgan akalarimiz uchun, opalarimiz uchun. Xudo xolasa boshladik. Duoda bo'linglar inshaalloh. Sizlar duo qilyapsizlar. Biz ishimiz yuryapti. Bismillah. Agar ko'pchilarga bo'ladigan oson bo'ladi, qarang. Shuni oling. Bu falatga yuradi, changi meni misol salomatlik uchun foydali. Buni qo'shib olsangiz bo'laveradi. Tomon chiqaryapsiz hozir. Ko'rasizlar. Bunaqa ketga almashtirish. Bu ham oson. Qo'yboqsiz. Yengillikdan bir qo'lni almashtiryapti-yu. Traktorga palatgamiz foydasini qarang. Palatgamizda hech qanaqa changish holat bo'lmadi. Endi ko'rsatamiz. Qarang, motor ishlayapti. Tepani havo haydaydi baribir. Agar mana shu bo'lmaganda shunaqa chang chiqayotgan paytda atrofga yoyiladi. Bu keyin tegish ham oson ekanda. Albatta. Ko'ring. Bu yerda bu qo'yboq setkasi tepasidagi, Bu mana mayligini. Bo'g'it cho'pagini 3 ga bo'linganini hisobini olavering. Albatta. 3 ga 4 ga bo'lingan bo'lar ekanda. Mayin holatdagi. Jam mayin holat. Xo'p, Endi buni tayida qolib ketdi. Mana. Bu o'sha yirik setkasi chiqarilgan anaqasi. Omonjon, hozir videoni o'zingizdan qarang. Mana bu. Qo'li quruq tanlamaydi, aparativ. Tanlamay, yo'li quruq chiqaradi, bemalol. Aytgan o't bor ekan. Tayyor. Tayyor. Xo'p. Mana shu o'tni olaylik, shuni chiqarib beraylik. Oling. Xo'p. Mana yo'li. Qo'yib boraylik-da, qilmadi. Xulutni ham chiqaradi deganlar. Endi nima qilsa xulutni ko'pchilik mol oldi uchun tashlasa kerak-ku, lekin poyalarda, yantoqlari, sholipog'li chiqaraveradi-da, ketdi. Mana shu xulutni ham chiqarib beramiz. Yo'li chiqarishni ko'raman. Bo'ling. To'xtatib, qarab qo'ying. Ko'chirib. Ko'ryapsizlar. Suvorda maydalar tashadi. Ashuna qilib olgan o'tni ozgina somon arasida chiqarsa, tayyor silos. Zo'r. Palatga olyapti, tavsiya qilamiz. Endi bu yerda donli mahsulotlar chiqarib beramiz. Donli mahsulotlar chiqarib beramiz. Xo'p, donli mahsulotlarimizda uqalangan makka bilan donli holatdagi sutali makkamizni chiqarib beramiz. Mana. Hop, shuni chiqarilgandagi holatni ham ko'rsatamiz. Bitta holatini ko'rsatyapman. Bismillah. Mana bularni ko'ringlar. Bitta apparatini shu hamma vazifani bajaradi.
Burası. Ha. Endi haqida bor. Ketin. Go. O'zim ko'rsatib berdim. Juda ham may qo'ribdi-yu. Bu kepakka aylantirib qo'yibdi-yu. Mana. Akaga qo'rqin shu mana holatga chiqarib beradi biz apara. Albatta. Endi mana sotali holatlar. Totali xona. Sepkamiz olib qo'yamiz. Mana akaga holat. Bug'doy, arpa maydalayveradi. Molga ham, qo'yga ham, otga ham hammasiga ketadi. Temiz. Yorma holatda ketganmiz. Bagaimana? Şöyle gelsin ki. Hani yorma holatdagi. Yo'q. Yorma holatga ko'rsatdik. Ana apparatlarni sizlarga ko'rsatdik. Xudo xolasa bu aslida ikkita narsa ko'rsatdik-ku. Chorvaga nima kerak bo'lsa. Albatta. Sholipoxol, yantoq, makajo'xori, bug'doy Chiqarib berilaveradi. Ho'l quruq uni talab qilamiz. qo'llanadi. O't tanlamas, to'k tanlamas. Albatta, ho'l tanlamas, to'k tanlamas. Xudo xolasa chiroyli qilib aloqaga chiqishaveradi, ovorib ishlatib, hech qanaqa oldindan to'lovimiz yo'q. Ovorib sinovdan o'tkazib beramiz, keyin to'lov bo'ladi. Ungacha hech qanaqa to'lovsi yo'q. Baraka topinglar. Xudo xolasa duoda bo'lishaversin. Doirasi duoda bo'lib, padeshkada bo'lib, like bosib, qo'llab-quvvatlab tursa, gap. Boshida aytib o'tgan gaplarimiz doirasi bo'ladi. Agar 500 ta like bo'ladigan bo'lsa, bitta dravkani keyingi videomizda xudo xolasa bepulga beramiz. Agarda 2000 ta like bo'ladigan bo'lsa, xo'p, 2000 ta like'ga umra yo'llamasini qo'ydik. Xudo xolasa xalqimiz duoda bo'ldi, padeshkada bo'ldi, shunchalik bo'ldik. Sizga hammaga ham kerak, lekin sizga kerak bo'lmasa kimgadir Albatta. shu uchun ham bitta like, shuna ko'cha like bitta narsa bor. Tirs bosinglar, xudo xolasa manfaatli mavzu videolik bo'ldi. Ortiqcha masalan tayyorlarsiz. Bu orada apparatimiz bilan biz ko'rsataylik. Apparatimiz bilan xalqni mehmon qilamiz. To'g'rimi? Iloyim menga chiqsin. Albatta.